chet mamlakatlarga sayohat qilish va bu uchun yaxshigina maosh olish ham mumkin. Ajoyib, a? Qanday qilib bort kuzatuvchisi bo'lish? Bu ishning mashaqqatlari haqidagi hikoyalar bilan bo'lishadi. Xonimlar va janoblar, biz Toshkent Urganch yo'nalishi bo'yicha 52-chi son qatnovni bajarishga tayyormiz. Uchish vaqti 1 soat 30 daqiqa. Iltimos, xavfsizlik vositalarining namoyish qilinishiga e'tibor bering. 23 yoshdaman. Hech qachon bort kuzatuvchi bo'laman deb o'ylamaganman va aeroportga shunchaki qandaydir balki ishlar bormi, yo'qmi bilishga kelganman. Chunki juda ham oldindan qiziqardim, samolyotlarni ko'rganimda u juda ham chiroyli uchishadi va juda ham zo'r bo'lsa kerak aeroportda ishlash deb o'ylaganman va shuning uchun kelganman. Kelgan paytimda formalada shunaqa bo'y-baland chiroyli styuardessalarni ko'rganman va ulardan so'raganman. Qayerga borsam bo'ladi, qayerda topshirsam bo'ladi, bort kuzatuvchi bo'lish uchun nima qilish kerak deb so'raganman. Ular menga ko'rsatib yuborishgan, yo'l yo'rig'ini aytib yuborishgan. Borib, dokumentlarni yig'ib topshirganman. Hammasidan o'tib, adbordan o'tib, adbor deyiladi bu saralash degani. Bort kuzatuvchi bo'la oldim. Ну, birinchi martadan emas, ikkinchi martadan o'tib keta olganman. Motivatsiya bo'lish kerak odamda. Odam o'zi xohlash kerak shu ishni egallashga. Shu samolyotlarni o'zim oldindan ko'rib, kichkinalikda menimcha hamma ko'rganda havas qiladi. Voy, styuardessa bo'lgim kelyapti deb kichkina qizlar yetishadi. Bolalar ham bizda ishlashadi, styuard bo'lib, bort kuzatuvchi bo'lib. Ну, menda hech qachon bo'lmagan unaqa. Ha, albatta bort kuzatuvchi bo'laman deb. Shunchaki aeroportda ishlayman, samolyotlarni ko'rib yuraman, shu samolyotlarni oldida bo'laman deb orzu qilganman va shuning uchun shu yerga kelib qoldim. Birinchi stajyorskiy reysim bo'lgan va bunaqa reysda ko'pincha samolyot bo'yicha so'rashadi, nima qatta joylashgan, qanaqa olish kerak, qanaqa xizmat ko'rsatish kerak yo'lovchilarga. Hammasini bilgan bo'lsangiz ham, esingizda bo'lsa ham, hayajonlanganingizdan esingizdan chiqib qolishi mumkin bunaqa vaziyatlarda. O'shaning uchun men parvozni o'zidan qo'rqmaganman, umuman. Faqatgina shu savol-javobdan ozgina cho'chiganman, hozir u bu narsani noto'g'ri aytib qo'yishi mumkin yoki esingizdan chiqib qolishi mumkin deb. Lekin yo'q, hammasi yaxshi o'tgan. Hammasini yaxshi aytib berganman va o'zimni birinchi parvozim shu tomonlama ham esda qolgan. Chunki men yaxshi uddalaganman o'zimni ishimni. Birinchi parvoz uchun juda ham yaxshi bo'lgan deb o'ylayman. Shuning uchun esda qolgan. Bunkalarga hammani ham mana bo'yimiz yetmas ekan. Ochib ko'rsatasizmi? Bekordan bekorga talablar qo'yilmagan. Bo'y va vaznni talablari bemalol yetish uchun va yo'lovchilarga yordam berishimiz uchun ochib berishga. Bu yerda bizning oshxonamiz. Biz yo'lovchilarga bu yerda ovqatlarni isitib, joylashtirib beramiz. Odatiy iltimoslar har xil bo'ladi, juda ham. Chunki odamlar ham har xil. Bitta yo'lovchi sizlarda sushi bormi deb so'ragan, sushi zakaz qilib, joyida yemoqchi bo'lganlar. Afsuski bizda samolyotda sushi bo'lmaydi. Yana bir qiziq voqea bo'lgan. Yo'lovchilar chiqib ketgandan keyin biz tekshirishimiz kerak, samolyotda u bu narsa qolib ketdimi, yo'qmi. Shu tekshirayotgan paytimda o'rindiq orqasida ekran ustiga chiroyli qilib stikerda yozib qoldirib ketishgan. Katta rahmat. Bizga hamma narsa juda ham yoqdi va chiroyli qilib yurakcha-yurakchalar chizib qo'yilgandi. Minnatdorchilik bo'lgan, juda ham ajoyib voqea bo'lgan. Hammaga bu juda ham yoqqan, motivatsiya beradi menga. Juda ham katta motivatsiya beradi bunday voqealar. Bir xil payt shunaqa vaziyatlar bo'ladi, silkinishlar bo'ladi samolyotda. Shu paytda yo'lovchilar qo'rqishni boshlaydi, bir xil yo'lovchilar va vahima qilishadi. Oldimizga kelib, menga tez yordam kerak, men o'zimni yomon his qilyapman deb aytishadi, lekin biz ularni davleniyasini tonometr bilan o'lchaganimizda hammasi joyida bo'lgan bo'ladi. Ular o'zlari vahima qilayotgan bo'ladi. Shunda shunaqa yo'lovchilarga biz chiroyli muomala qilib, yaxshi gapirib, qahva, choy nima ichasiz, shuni ichsangiz o'zingizga kelasiz deb chiroyli muomala qilib gapirib, shu vaziyatdan chiqib ketishga harakat qilamiz. Bunaqa vaziyatlar ham ko'p bo'lib turadi.
bort kuzatuvchi bo'lganimdan keyin ko'proq odamlarni eshitishga o'rgandim. Ularni nima xohlayotganini bilish uchun eshitish kerak deb hisoblayman. Samolyotda misol uchun 150 ta odam bo'lsa, o'sha 150 ta odamni o'zining kayfiyati bo'ladi, har xil kayfiyat bo'ladi. Sabrli bo'lishni, har birta odamni eshitishni va ular aytgan iltimoslarini iloji boricha bajarishga harakat qilishni o'rgandim. Bu hayotda ham menga juda ham ko'p ijobiy tomonlarini beradi, to'g'risini aytsam, chunki hayotda ham men sabrli bo'lishni o'rgandim. O'zimni atrofimdagi yaqinlarimga ko'proq o'z vaqtimni ajratishni o'rgandim. Bu ish chunki sizni ko'p vaqtingizni olib qo'yishi mumkin parvozlar. Shuning uchun ko'proq qadrlashni boshlaysiz. Yaqinlaringizni, atrofdagilaringizni ko'proq qadrlashni boshlaysiz va shuning uchun ular bilan qandaydir xushmuomalaroq bo'lishga harakat qilasiz. Faqat sahnada emas, balki uyda ham shunaqa bo'lishga o'rganasiz. Pandemiya davri menimcha hamma uchun juda ham qiyin keldi. Biz uchun ham shunaqa bo'ldi desa bo'ladi, men uchun ham. Chunki parvoz qilishni juda ham yaxshi ko'raman. Uyda o'tirish, parvoz qilmasdan bu qiyin narsa ekan. Sog'indim juda ham o'zimni parvozlarimni, har xil davlatlarni ko'rishni. Parvozlar boshlangandan keyin juda ham xursand bo'lganman. Shunaqa darajada xursand bo'lganman, ko'zimdan yosh chiqib ketgan. Birinchi parvozga kelganimda shunaqa sog'ingan ekanman. Shunaqa kostyumlarda, kombinzon yopiq, shu mashdan boshlab oxirigacha, oyoqgacha yopiq bo'lgan. Perchatkalarda hamma joy yopiq. Achkilar yoki zashitkalarda, misol uchun, kostyumlarga qaramasdan ham, qiyin bo'lishiga qaramasdan ham yetish mumkin emas ularni parvozni bajarib bo'lmagunicha. Shunga qaramasdan juda ham xursand bo'lib uchib kelganman. Bu noto'g'ri tushuncha, hozirda bu juda ham aktual emas. Aviatsiya sohasiga o'zim kirib kelganman. Bu yerda faqatgina saralashdan o'tishingiz kerak va o'zingizni bilimlaringiz borligini isbotlab berishingiz kerak deb hisoblayman. Faqat o'zingizga bog'liq hamma narsa. Kerakli narsalarda bilimingiz bo'lsa, bemalol har bitta odam, har bitta qiz bola, o'g'il bolami farqi yo'q, bort kuzatuvchisi bo'lishi mumkin.